haqiqatni aytish har doim ham lozim bo'lmasligi mumkin, lekin haqiqat uchun pul berilsa-chi? Assalomu alaykum. Siz xizmat doirasidan tashqaridasiz. Bu yerda hamma narsa bo'lishi mumkin, faqat axloq doirasida. Biz boshladik. Oilada rahbarman deya olasizmi? To'g'risini aytsam, meni keragim ham yo'q bo'lib qoldi deb o'ylayman. Dilemma bizada. Men umuman ishonmayman. Meni eng yaqin do'stim bu meni ayolim. Javob aslida qabul qilinmadi. Jahir Jamshidovich, oilada namunali otaman deya olasizmi? O'ta erkin, doim dangal gapiradigan, o'z qadrini biladigan, salbiy rollari bilan sevimli aktyorimizga aylangan Javohir Jamshidovich haqiqat detektori kursida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada. Hayajonlanmayapsiz? Hayajonlanyapman, albatta. Aha, bugun mana shu nuqtada maksimal darajada haqiqat so'zlanishi kerak. Aks holda, demak, qarshingizda o'tirgan go'zal ikki xonim yolg'onni darrov payqashadi va qolaversa, tajriba davomida ularni aldolgan erkak bo'lmagan, lekin siz professional aktyorsiz. Lekin professional aktyor bo'lganim bo'lsa ham hech qachon yolg'on gapirishni yomon ko'raman. Umuman yolg'on gapirmayman deb o'ylayman. Lekin har doim ham haqiqat yoqavermaydi ko'pchilikka. Albatta, lekin agar bu obyektiv bir qanaqadir bo'lsa, bu yoqadi. Aha. Psixolog va psixoterapevtlarimizdan ikki og'iz Javohir Jamshidovich haqida gapirsangiz, tashqaridan qanday inson va o'ta dangalliklardan siz hayajonlanmayapsizmi? Yo'q, albatta. Eng birinchi o'rinda Javohir akani shu narsani e'tiborga olishimiz kerakki, juda ham dangal, haqiqatdan bekorga ham aynan salbiy rollarni juda ham maromiga yetkazib o'ynamaydilar, lekin aslida ichlarini ochib ko'radigan bo'lsak, qalblari juda ham yumshoq. Ichlaridan o'zlarini shunaqangi yumshoq qalblarini mana shu qattiq salbiy rollar bilan bekitishga harakat qiladilar. Drive va noodatiy stil sizga mos, siz buni ko'rsata olasiz. Buni hattoki jestlarizda ham ko'rish mumkin. Nigohingizda ham xuddi shunday ko'rish mumkin. Целом классный мужчина. Ага. Yoqdimi? Yoqdi. Haqiqat detektori moslamasi sizni haqiqat yoki yolg'on gapirayotganingizni aniqlay oladi va qolaversa, bizda har bir, demak, javob uchun mukofot puli ham belgilangan. Demak, siz bilan biz ijodingiz, do'stlaringiz, oilangiz, afsuslaringiz va qolaversa, yana bir qator muhim bo'lgan savollarga javob olamiz. Har ikki savolga to'g'ri javob bersangiz, demak, psixologlarimiz, psixoterapevtlarimiz javobingizdan qoniqishsa, 1 milliondan javob uchun pul mukofoti belgilangan. Agar tayyor bo'lsangiz, biz, demak, xizmat doirasidan tashqarida Javohir Jamshidovichning haqiqatlarini oshkor etishga harakat qilamiz. Bir vaqtlar ijtimoiy tarmoqlarda kino ijodkorlarining aktyorlardan ko'ra boshqa foydalanish mumkin bo'lgan atributlariga kattaroq mablag' ajratishlari haqidagi tanqidiy fikringiz keng ommalashib ketgan. Yodingizdami? Nima to'g'risi edi? Eşek bakuvchisi. Ha, eşek doğrusu. Aha. Albatta, bu o'sha hozirgacha, endi hozir azgina o'zgardi vaziyat. O'zgardimi? O'zgardi. Aha. Yaxshi bo'lyapti. Bu yog'i xudo xolasa. Lekin o'sha paytda shunaqa bor edi. Demak, birinchi savolim ijodingiz bilan bog'liq. Biz bilamizki, o'zbek kinosida eng baland, demak, gonorar talab etuvchi va rayderlari ro'yxati juda uzun bo'lgan aktyorsiz.
kunlik gonoraringiz? Kunlik gonorarim 10 million so'mdan boshlanadi. Eng balani? Eng balani 12,5 million, 13 million. Bu O'zbekistonda? O'zbekistonda albatta. Xorijdachi? Xorijda 5000. 5000 kunlik. Albatta. Aha, tushunarli. Javob qoniqarli bo'lsa, men davom etishim mumkin bo'ladi. Hozircha mana yurak yurishini kuzatyapsiz. Aslida hozirgi holatlari qanday? Mehmonimiz. Hozirgi holatda aynan yurak yurishlarini, nafas olish soniga qarab biroz ko'rsatkichlar o'zgarganini ko'rishimiz mumkin. Men tushunishim bo'yicha etib o'tilgan sonlar biroz o'zgarib turadi. Tushunishim bo'yicha. Albatta, albatta, har doim. Aniq konkret sonlar aytilmadi bu yerda. Odamiga qarab deydi-yu, bizda shunaqa. Tushunarli. Davom etamiz. Xorij filmlarida suratga tushgansiz. Bu demak, sizni tanlashlarida nima deb o'ylaysiz? Familiya ham? Yo'q, familiya umuman o'ynamaydi. Tanish bilishchilik? Hech qachon tanish bilishchilik ham o'ynamaydi. Faqat video sinov. O'sha video sinovni yuborishadi, rolni yuborishadi, o'shanga qarab keyin biz o'sha telefonimizga o'sha proba deydi, epizodni berishadi. O'sha epizodni o'yna berish kerak bo'ldi, o'shani yuboriladi. Keyin agar biz o'sha anaqadan o'tsak, xudsavetdan o'tsak, keyin olinadi. Aha. Birinchi xorij maydonida, demak, suratga olingan film bu. Adashmasam, Boba bu. Albatta. Va unga tanish bilishlik bo'lmagan. Hech qachon menga Zokirov familiyasi bu yerda birinchi planga olinmagan. Yo'q, o'ynalmagan. Hattoki Muhammad Iso Abdulxayrov ham u rolga anaqa bergan, proba bergan. Keyin menga aytishganki, Iso kelganda oldimga aytganki, Javoh, ko'proq ovqat yegin, ovqat yeyishing kerak ekan. Postoyanni bitta ishtonda yurayotgansan o'tdi, deb qoldi. Aha. Shunaqami dedim-de, bir oy har kuni tosh ko'targanmiz. Va o'tda ham kinosinov bo'lgan. Endi o'tda Italiya va Fransiya prodyuserlari aynan meni tanlashgan. Qancha gonorar olgansiz agar sir bo'lmasa? Birinchi marta hayotimda 1000 dollar gonorar olganman o'sha payt. 1000 dollar. 1000 dollar. Ijod bo'yicha, demak, biz o'zimizni qiziqtirgan savolga javob oldik. Xo'sh, psixolog, psixoterapevtlarimizni javob qoniqtirdimi? Sizni hayron qoldiraman, lekin ha, javob bizni qoniqtirdi. Javob qoniqarli va bu degani olqishlar bilan mehmonimizni qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Xo'sh, do'stlik mavzusida gaplashmoqchimiz. Do'stlikka ishonasizmi? Albatta. Do'stlaringiz ko'p bo'lganmi? Endi oldin do'stlarim juda ko'p bo'lardi o'sha yosh paytlarimda. Keyin kamayib, mana hozir juda kam do'stlarim qolgan. Nima bilan bog'laysiz buni? Men o'ylaymanki, odam o'zi hayot o'sha mobaynida agar sizni haqiqiy do'stingiz bo'lsa, o'sha yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham birga bo'ladi. Uni chaqirish kerak emas, unga murojaat ham qilish kerak emas, o'zi keladi. Shunaqa do'stlardan bir ikkitasi bor. Bo'ldi, boshqa yo'q. Endi meni eng yaqin do'stim bu meni ayolim Shahrizod G'ulomova. Aha, mana do'st uchun talablarni sanab o'tdingiz. Siz o'zingiz qanday do'stsiz? Men ham yaxshi do'st bo'lishga harakat qilaman har doim, lekin oldinga qaraganda hozir yaxshiroq do'stman deb o'ylayman. Tohir Sodiqov. Bir vaqtlar ko'pchilikka ma'lum sizni haqiqiy do'stingiz bo'lgan bu taniqli ijod. Hozirgacha ham do'stim. O'rtada hech qanday nizolar, kelishmovchiliklar, hech qanaqa Tohir bilan nizolarimiz yo'q. Aha. Bir-birimizni ko'rganimizda kulib, quchoqlab juda xursand bo'lib bir-birimizni ko'rsa. Chunki bizni bir-birimizga hech qanaqa g'ayriligimiz yo'q.
Aha. Qanaqa qayrli bo'lishi mumkin? Lekin yana bir savol tug'iladi bundan keyin. Bolalar guruhidan nima uchun ketgansiz yoki Moskvaga, aha, VGIK-ga, Всесоюзный государственный институт кинематографияга o'sha yerda o'qish jarayoni bo'lgan, o'sha o'qish boshlanganda oyim bilan odam etishgan, o'qishga borasan deyishgan, lekin men juda yig'laganman, xolamaganman, etishgan, keyin rahmat deysan o'g'lim deyishgan. Mana shu kunlarga yetib keldim. Men ularga rahmat demoqchiman. Nima uchun unda bolalar guruhiga qaytmadingiz? Endi bilasizmi, ikkita kalla, katta kalla bitta qozonda qaynamaydi deyishadi. Shu gap keyin to'xiram o'zini ishini a'lo darajada bajarib kelyapti. Shuning uchun meni keragimam yo'q bo'lib qoldi deb o'ylayman. Ko'plik mavzusida biz javoblarni qabul qildik. Xo'sh, xonimlarimiz qabul qilinadimi yoki qabul qilinadi? Qoniqarli, chunki ko'z nigohlari hammasini aytib turdi. Eslaganlarni avval birinchi tochkaga, ikkinchi va uchinchi tochkaga qaraganlari va bir joyda kulimsirab qo'yganlari ozgina 50-50 aha degan fikr bildiraman, lekin u yerda ayollari to'g'risida gapirdilar, do'stlari emas. Meni yana bir do'stlik mavzusida demak o'ylantirgan javob, hech qachon Tohir Sodiqov bilan hech qanday kelishmovchilik nizo bo'lmagan. Yo'q, bir bo'lgan. Aha. Men xafa bo'lib qolganman do'stimga. Aha. Endi shu konsert bo'yicha biz konsert berganmiz va o'sha konsert bo'yicha kelishmovchilarimiz bo'lgan. Chunki konsertda tayyorgarlik yomon bo'lgan. Tayyorgarlik yomon bo'lganda keyin etdi sana anaq AB mamnaqa bo'ldi. Biz o'sha yangi o'sha birinchi Humo Arena dagi konsertda o'sha texnik texnicheskiy nepalatkalar bo'lganini menga to'nkib yubordi do'stim. Keyin biz ozgina xapalashib qolganmiz. Aha. Demak, aslida siz o'rtangizda nizo bo'lgan ekanda. Bo'lgan, bo'lgan. Javob qabul qilindimi? Javob aslida qabul qilinmadi. Chunki birinchi o'rinda do'stlar haqida gapirganingizda men shu narsani sezdimki, do'stlardan juda ham ko'p kuygansiz. Albatta. To'g'ri, aynan Tohir Sodiqov bilan muammoga keladigan bo'lsak, bu muammo sizni yodingizdan chiqqan, lekin o'sha vaqt uchun bu sizga og'riqli nuqta bo'lib qolgan. Mana qayta so'raganimizdan keyin siz keyingini tan oldingiz. Shu sababli men javob qoniqarli emas, qabul qilinmadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Nafasni rostlaymiz. Xo'p. Va davom ettiramiz. Keyingi mavzuyimiz oila bilan bog'liq. Javohir Jamshidovich, siz qanday otasiz? Oilada farzandlaringizga namunali otaman deya olasizmi? To'g'risini aytsam, namunali ota namunali emasman deb o'ylayman. Chunki birinchidan sigaret chekaman. O'g'limga, kichkina o'g'limga juda yoqmaydi bu. Aha. Juda mana hozirgi yoshligi 5 ketamanki aytishadiki, kichkina o'g'lim aytadiki, "Men katta bo'lsam sigaret chekmayman, ichmayman" deydi. Va shu taraflama namuna bo'la olmayapman deb o'ylayman. Lekin qanaqadir odamiylik xislatlari, birovni xafa qilmaslik, birovdan ranjimaslik, umuman qanaqadir oddiy hayotiy narsalarga ko'rsatishni yaxshi ko'raman. Lekin men bitta narsaga amin bo'ldimki, bolalarni tarbiya qilish kerak emas ekan. Odam o'zini tarbiya qilish kerak ekan. O'zingizni tarbiya qilsangiz, o'sha bola albatta sizga qaraydi. Siz unga namunasiz. Ana endi asosiy savolga o'tamiz. Xo'p. Farzandlaringiz haqida gaplashdik. Sizchalik sho'xmi, erkatoymi va biz bilamizki, siz bolaligingizda juda sho'x bo'lgansiz. Yo'q, manchalik sho'x emas. Sizchalik emas. Xudo saqlasin, albatta. Manchalik sho'x emas. Mendek bo'lishdan Xudo asrasin dedingiz farzandlaringizni. Yoshligim, endi yoshligim paytida juda Gavhar opamizni qattiq qiynagansiz. Juda ham.
nimalardan afsusdasiz va mana shu sho'xlik oqibatida bizni jamoamiz vakillari aniqlashdiki, qayerdadir bilmadim, onangiz ayrim paytlarda demak kelishmovchiliklar ham bo'lgan degan fikrni bildirib o'tganlarni eshitishdi. Nimalar bo'lgan? Endi bizni ko'chada o'sardi. Ko'chada katta bo'lganmiz, oyimizni adamiz ertalabdan kechgacha ishda bo'lgan, bizga vaqtlari bo'lmagan, bir xil paytda gastrollarga ketib qolishgan, men buvim bilan qolardim va faqat ertalabdan kechgacha ko'chada shu qizlar bilan bolalar bilan mazza qilib shu yuraverardi. Shu ko'p vaqtimni shu ko'chada o'tkazib qo'yganimni afsuslanaman. Aha. Yoshingiz ulg'aygandan keyin afsuslaringiz haqida onangiz bilan bo'lishdingizmi? Albatta, onamga onaman bilanlar buni, lekin hozir juda ham umuman 380 darajada o'zgarganman deb o'ylayman. Hozirgi yana bir savol. Qaltis savol. Xiyonatga munosabatingiz? Faqat ayol kishi xiyonat qiladi yoki erkak kishi xiyonat qiladi degan tushunchaga men umuman ishonmayman. Men o'ylaymanki, agar inson o'ziga ishonib, o'zi xiyonat qilmasa, ayoli ham hech qachon unga xiyonat qilmaydi deb o'ylayman. Negadir? Xiyonatga afsus xiyonatlar ko'p hayotda ham bo'lib turadi, lekin xiyonat qilishni men umuman yomon ko'raman va qilmayman deb o'ylayman. Umuman? Umuman. Umuman. Javobingiz qiziq eshitildi, lekin u haqiqatmi yo'qmi degan savolga psixolog, psixoterapevt xonimlarimiz javob berishadi. Endi tasavvur qiling. Jahir Zokirov bir paytlar millionlab qizlarning sevimli, bir qanaqadir chiroyli, ko'pchilikni yoqimtoyi bo'lganlarini bilamiz. Bu javobni endi solishtirishimiz mumkin. Hozir ham yoqimtoylardan biri deb o'ylayman. Rahmat. Chunki bu ko'rinib turadi, energetikasi ham bilinib turadi. Javob qoniqarli emas. Nimaga? Negadir oxirida kulib qo'ydingizda, shunday deb o'ylayman deb o'zingiz ham shubha bilan. Yo'q, endi men umuman maqtanishni yomon ko'raman. Bu narsa shunaqa bir pinxona, shunaqa bir jiddiy narsaki, men o'ylaymanki, har bir insonni ichida bo'lishi shart deb o'ylayman. O'shaning uchun bu narsalar bilan maqtanishni yomon ko'raman. Xo'p, ana endi keyingi savolga o'tamiz. Elimni suygan, tanigan Ruslan Sharipov haqida gap boradi. Bu inson bilan munosabatlaringiz qanday edi? Ruslan bilan munosabatlarimiz juda ham yaqin edi. Ruslan hech qachon men bir narsani aytib o'taman, har doim birinchi o'sha bolalarga o'sha Luizammamkida o'tirganimizda Ruslan bo'lgan va kichkina amakimga aytganmanki, meni guruhga olinglar. Avlod degan guruh bo'lardi. O'shatga olmaganlar, sen kichisan, sen oldin gitarada taqa chalishni o'rgangan, undoq qilgan deb meni ko'ylimni ranjitganlar juda ham qattiq. Va juda qattiq ranjiganman va yig'laganman. O'sha paytda Ruslan Sharipov menga yordam bergan. Aytganki, "Ke, yig'lama. Sen bilan bitta guruh qilamiz, o'rtoqlaring bormi?" degan. Aha. Va shu yaxshiligini umrini oxirgacha men unutmaganman. Va qanaqa darajada bo'lmasin, Ruslan har doim u bilan biz muloqotda edik. Oxirgacha. Oxirigacha. Ommaviy axborot vositalarida Ruslan Sharipov umrining so'nggi yillarida u darajada havas qilgudek kunlarni boshdan o'tkazmadi deyishdi sizga. Demak, aniq savolga o'tadigan bo'lsak, Ruslan Sharipovga umrining so'nggi kunlarida ma'naviy yoki moddiy yordam berganmisiz? Albatta berganman. Ma'naviy va hattoki o'sha uni orzusi, Xalqlar do'stligi saroyida konsert o'tkazmoqchi bo'lgan va siz aytgan nodir
yigitimiz ham yordam beraman degan faqat iltimos degan bitta o'sha o'tirishga chaqirganmiz. Bitta anaq iltimosimiz bor. Ichmasdan kesinlar degan. Chunki yigitlar bor, o'shalar yordam berishadi unga degan. Hattoki shu narsalarga ishonib va albatta u so'zining ustidan chiqmagan va bu narsalar bo'lmadi. Lekin oxirgacha men xohlardimki Ruslan o'sha o'zini qo'shiqlarini ijro etishini va yangi qo'shiqlari ham bordi, ularni ham ijro etmoqchi bo'lgan. Lekin o'sha har tomonlama siqilib qolgan bo'lgan. Javobni qabul qilamizmi? Javobni qabul qilamiz. Javobni qabul qilamiz deyishdi va gap so'z yo'q. Ana endi oxirgi savol. Eng qaltis savol va dasturda ishtirok etishdan avval har qanday savolga javob berishga tayyorman deb, demak, ijodkorlarimizni ilhomlantirib yuborganingiz tahsinga loyiq. Har qanday rol bo'lishdan qat'iy nazar, katta gonorar berilsa, ijro etishga tayyor bo'lasizmi? Oo, yaxshi savol bo'ldi. Yo'q. Men aytganmanki, hattoki shaytonni ham o'ynab berishim mumkin. Bu anaqa muammosiz narsa. Lekin o'sha yengil tabiat, o'sha naqa bir narsalarga umuman yomon qarayman. Oxirgi yillarda Fara Tashkentskiy, demak, serialda suratga tushdingiz. Yoshlar buni sevib tomosha qilishdi va u yerda haqiqatdan ham, demak, qo'rs, urushqoq bir obrazni gavdalantirgansiz. Ana shunday rolni ijro etganlar tarixda ayollar libosi bilan sahnada ham chiqishganini ko'rganmiz. Yo'q, ayollar libosi bu unaqa emas. Aha. Bu unga kirmaydi. Aha. O'sha erkak libosini kiyib, o'shinaqa bo'lsa, u bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Javob. Albatta, ikkinchi javob qoniqtirdi bizni. Qabul qilindi. Gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil. Yo'q-ku. O'tkazgan vaqtimiz siz bilan juda ham samimiy bo'ldi. Haqiqatlarni oshkor etgan javoblaringiz uchun sizga maxsus pul mukofoti belgilangan. O'sha aytganimdek, ikkita mavzudagi savollar javobi psixolog, psixoterapevtlarimizni qoniqtirdi va men xizmat doirasidan tashqarida plastik demak kartasini taqdim etaman. Hisobchilarimiz siz erishgan mablag'ni o'tkazishdi. Katta rahmat. Tashrif uchun tashakkur. Sizni ko'rganimizdan, ishtirokingizdan benihoyatda xursandmiz. Xizmat doirasidan tashqarida siz bilan vaqtimiz samarali va juda ham qiziqarli o'tdi. Mana bu qarsaklar siz uchun. Bo'yi uxlay olmadim xayollarim uchdi sen tomon Yuragimga quloq solmadim ortiqcha rektanimdi bu jon Intizorman har lahza har on hijronning dajikkanim qondi Kirib kelgan istagan zamon yolg'izim deb meni ishondi Yolg'izimdir meni ishontirgin Erkalab sen Yolg'izimdir meni ishontirgin Erkalab sen Yaralganman sen uchun faqat gumonlardan mutlaqo Sen qumdan chiqqan qo'rganda yurak
nefis barmoqlar uçmoq qashaq boshlar qaboqlar Erkalab sev yolg'izimdir meni ishontirgin Erkalab sev yolg'izimdir meni ishontirgin Yolg'izim deb meni ishontirgin Erkalab sev Yolg'izim deb meni ishontirgin Erkalab sev Yolg'izim deb meni ishontirgin Erkalab sev Yolg'izim deb meni ishontirgin Millioner shousidamiz hozir. Javob uchun 1 million so'm belgilangan qaysi so'z oshiq ma'nosini bildiradi? Menda 2 ta javob bor-da hozir. Bunday variant yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Siz chalg'itdingiz meni hozir. Kelgindi kelin filmida bosh rolni ijro etgan aktrisa kim? Demak, shu ikkalasidan bittasida to'g'ri javob bor. To'g'ri javob bor. A variant. Ertak qahramoni Dyuma uchkani kim o'g'irlagan? Hech bo'lmasa og'zingizlar bilan qimillatib qo'yinglar. Siz meni chalg'itmang. Yodimdan chiqdi. Sevaman deyishing. Qaysi qo'shiq matnidan olingan? Na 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 na. Balki kimgadir telefon qilib ko'rarmiz. Shu ashula ishq. Botir Qodirovniki. To'g'ri to'g'ri javob berdingiz. Muhabbat yo'q, yo'q dema jonim. Yoningga boraveraman. Hit qo'shiq bilan tabriklayman sizni. Rahmat. Adashmasam bu qo'shiqni Qoraqalpoq tilidagisi ham bor. Qoraqalpog'istonlik ijodkorlar. Aha. Sheroz og'a degan bir ijodkor ustozimiz bor. Shular shu ashulalarini mualliflik qo'shiqlarini menga sovg'a qildilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Xizmat doirasidan tashqarida studiyamizda O'zbekiston xalq artisti Gulsanam xonim Mamazoitova xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bayram muborak. Rahmat sizlarga muborak bo'lsin. Yangi loyihada xizmat doirasidan tashqarida ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Men de xursandman, sog' bo'ling. Millioner shousidamiz hozir. Demak, men sizga savollar beraman. Savollar ijod, shou biznes, media, san'at bilan bog'liq va albatta variantlar ham bor. Har bir to'g'ri javob uchun pul mukofot ham va'da qilinadi. Ishonamanki, bu savollarga siz albatta javob berasiz. Harakat qilaman. Tayyormisiz? Albatta. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Birinchi savol uchun 300 ming so'm belgilangan va savol javobi juda ham oddiy. Ishonamanki, o'zbek kinosini kuzatasiz. Zulfiqor Musoqovning qaysi filmi davomli tasvirga olindi? A. Vatan B. Osmondagi bolalar C. Bomba D. Qo'rg'oshin Eslatib o'tishim mumkin. Agarda javobni topa olmasangiz, sizda bir marta, demak, san'atdagi hamkasblaringizga qo'ng'iroq qilish imkoni ham bor. Javobga tayyormisiz? Taxmin desak bo'ladi. Menimcha Osmondagi bolalar. To'ppa to'g'ri. Sizning hisobingizda 300 ming so'm. Va men keyingi savolni o'qib eshitiraman. Keyingi savol. Ertak qahramoni Dyuma uchkani kim o'g'irlagan? A variant. Kapalak shahzoda. B. Qora qo'ng'iz. C. Qurbaqa. D. Sichqon. Dyumovichga rosti aytsam esimda yo'q. Aha. Lekin bolaligimizda ko'p eshitganmiz. Xo'sh. Lekin bunga javobiga qiynalsam kerak. O'ylab ko'ramiz. Zaldagilarda yo'qmi variant?
Zaldagilar bilishadi. Lekin bugün sizga yordam berish mumkin emas. Manda ikkita javob bor-da hozir shubay. Aha. A variant va qurbaqa. A variant va qurbaqa. Keling hozir A variant kapalak shahzoda. Shu va men sizga yordam beraman. Hop. Qora qo'ng'iz va sichqonni olib tashlaymiz. Mana shu ikkalasidan birini tanlashingiz kerak. Bu adashmasa. Demak, shu ikkalasidan bittasida to'g'ri javob bor. To'g'ri javob bor. Kapalak shahzoda. Hech bo'lmasa og'zingizlar bilan qimillatib qo'yinglar. Og'zingizlar bilan qimillatinglar. Kapalak shahzoda yoki qurbaqa. Yodingizda bo'lsa, demak, o'sha indashmayapti bularingiz ham. Deraza tokchasida ko'rinish beradi. Menimcha qurbaqa. Yotadi, uxlaydi. Qurbaqa. Yoki shahzoda mı? Yong'oq. Ha? Qurbaqa shahzoda mı? Yo'q. Jumovichka. Menimcha qurbaqa. Anu kapalak shahzoda emas. Jumovichka yong'oq po'slog'ini ichida yotgan bo'ladi. Deraza tokchasida. Hop. Kapalak ko'tara olmaydi bu yong'oqni. Kapalak ko'tara olmaydi shahzoda. Ming shahzoda bo'lsa ham ko'tara olmaydi. Demak, to'g'ri javob qurbaqa. Javob qurbaqa va bu javob to'ppa to'g'ri aytdilar. Sizning hisobingizga 500 ming so'm qo'shildi va biz davom etamiz. Keyingi savol javobi uchun 800 ming so'm belgilangan ekan. Demak, savol. Kelgindi kelin filmida bosh rolni ijro etgan aktrisa kim? A variant Dildora Rustamova, B variant Rano Shodiyeva, C variant Dilnoza Kubayeva, D variant Diana Yagafarova. Shunchalik bir-biriga yaqin bular. Man o'zim sizdami? Albatta. Man o'zim to'g'risi bu aktrisalarni hammalarini hurmat qilaman ijodlarini va deyarli ularda ijro etgan rollarini ko'rganman va hamma qatori muxlisman. Adashmasam bu filmda qishloqqa boradi. Andijonga. Ha. Qaynonani oldiga kiradi. Adashmasam sizdagi kablukda. Dilnoza Kubayeva. To'ppa to'g'ri javob. Javob Dilnoza Kubayeva. Rahmat. Keyingi savol. Javob uchun 1 million so'm belgilangan va savolni o'qib eshittiraman. Adashmasam, bu savolga javob topish sizga qiyin emas. Qaysi so'z oshiq ma'nosini bildiradi? A variant mutlaqo. B variant mubtalo. C variant muddao. D variant mute. O'ylanmasdan B javob. Demak, mubtalo. Chunki g'azallarda ko'p keladi-da, biz o'zimiz ham ko'p ijro etganmiz mana shu so'zni. Va javob bo'lsin. To'g'ri to'g'rasizlar. Davom etamiz. Yodimdan chiqdi. Sevaman deyishing. Qaysi qo'shiq matnidan olingan? A variant. Obodim yor. B variant. Ishq. C variant. Ishon. D variant. Ozorim. Savolni qaytadan o'qib eshittiraman. Javob uchun, to'g'ri javob uchun 1.5 million so'm belgilangan. Hamma pulingizni yig'ishtirib ketar ekanman shekilli. Shunga o'xshayapti. Yodimdan chiqdi. Sevaman deyishing. Qaysi qo'shiq matnidan? Obodim yor, ishq, ishon, ozorim. Shunda qiyin bo'ladi hozir men. Mashin topolmayman, aniq. Bu qo'shiqlarni o'zingiz eshitganmisiz? Qaysi birini? Obodim yor deb eshitganman. Ko'p eshitganman. Chaqirsa kelmasmi deng yor. Obodim yor. Bunda menimcha yo'q bu so'z. Yana bilmadim. Nima dedingiz so'zlarini? Yodimdan. Chiqdi. Chiqdi. Sevaman deyishing. Qaysi? Bu qo'shiqlarni demak, Obodim yorni kim ijro etgan? U endi menimcha xalq ashulasi. Aha. Xalq. Taxmin qilamiz yana. Taxminlarimiz.
Na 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 na. Balki kimgadir telefon qilib ko'rarmiz. Na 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 ishq da. Shu ashula ishq Botir Qodirovniki. Da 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 da. Shunaqa gap bormi? Yodimdan chiqdi. Sevaman deyishing. Da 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 bo'ldi ishq. Ishq degan shular bormi hozir bizda? A B C D bor. Ishq. Balki yo'li deb topyapman, yo'q deydi, o'ylab ko'rarsiz deydi. Topdim. Balki ozorimdir. Yo'q, yo'q. Yodimdan chiqdi, sevaman deyishing. Ozorim. Ishq, ishoning ishq. Kimni qo'shig'i dedingiz? Da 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 Botir Qodirovni qo'shig'i. Endi biz hamkasblarimiz ijodiga e'tibor bo'lmaymiz-da. Qonunni ko'ryapsizmi? Seyf. Uning ichida mablag' bor. Da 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 mablag'i qo'yib ketasiz shekilli. Topdim sizga. Siz mani chalg'itdingiz. Aziz do'stlar, Gulsanam Mamazoitova. Yodimdan chiqdi, sevaman deyishing. Javobingizni qabul qildim, oldin aytib qo'ying. Yodimdan chiqdi, sevaman deyishing. Mana shu qo'shiq qaysi, mana shu matn qayerdan olingan degan savolga Botir Qodirov ishq deya to'ppa-to'g'ri javob berdi. Ha! Gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi savolga 2 million so'm belgilangan ekan. Agar mana shu savolga to'g'ri javob bermasangiz, oldingi to'plagan mablag'ingiz havoga uchadi. Xo'p. Savol. Anvar Sanayevning ilk konserti qaysi saroyda bo'lgan? A. Alpomish. B. Turkiston. C. Opera va balet teatri. D. Xalqlar do'stligi. Nimadir deylar, do'stlar. Anvar Sanayev ijodi yoqadimi? Albatta. Anvar akam zo'r sozanda ham bo'lganlar ular. Ko'p yillar rahmatli ustoz san'atkorimiz Muhiddin akam Xoliqovni sozandalari bo'lganlar. To'g'ri. Lekin birinchi konsertlarini qo'ygan paytlari biz o'ylaymizki, juda ham kichkina bo'lganmiz. Aha. Biz men Farg'onada. Kichik bo'lgan o'sha. Siz necha yoshingiz? Men maktabda o'qirdim. Men 2-chi sinfimda stadion navbahor to'lib bunaqasi bo'lmagan. Temirlar sindirib Anvar Sanayev ko'raman deb qancha qizlar. O'sha. Menimcha agar adashmasam, aha. Ilk Yakkaxon konsertlari menimcha yoki Xalqlar do'stligi saroyida yoki Alpomish sport saroyida bo'lgan. Mhm. Chunki opera va baletda emasligi aniq. Chunki u yerda faqat shu yo'nalishdagi konsertlardan, ya'ni o'tirib yaqinga o'xshayapsiz. O'sha konsert bo'lmaydi. Va qaysi ikkita javob top tashaymiz va qaysi ikkita javobimiz qoladi hozirgilardan? Bunday variant yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Demak, Turkiston saroyida bo'lgan. Siz chalg'itdingiz mani hozir. Menimcha yo Alpomishda. Yaqinlashyotdingiz. Alpomish yoki? Yoki Xalqlar do'stligi yoki Turkiston saroyida, lekin opera balet emasligi aniq. Ilk Yakkaxon konsert bo'lyapti. Opera va baletda bo'lishi mumkin emas. Xo'p, opera va baletni olib tashladik. Mana shu uchtasidan bittasini tanlang. Demak, yoki Xalqlar do'stligi saroyi. Yaqin-yaqinda qurilganlarni aytyapsiz. Keling, Alpomish sport saroyi deya qolaylik. Alpomish sport saroyi. Anvar Sanayevning ilk konsert dasturi. Javobingizni qabul qilaymi, yo'qmi? Xato qilsiz. Nega bu bola bunaqa qilyapti? Xato qilsiz, 2 millioni. 2 millionni ham olmaysiz. Yana kamiga oldingi pullaringiz ham kuyadi. Alpomishda qolamizmi? Alpomishda qolamiz. Anvar Sanayevning ilk konsert dasturi Alpomish. Alpomish saroyida emas, Turkiston saroyida bo'lgan. Va siz mag'lub bo'ldingiz. Mayli, mayli, mayli. Davom etamiz, lekin keyingi savolni javobi uchun 2,5 million so'm belgilangan. O'tov filmini ko'rganmisiz? O'tov filmi qayerda tasvirga olingan? A variant Boysun, B variant Sarosiyo, C variant Jom. D variant zomin. Ikkita variant deyarli Surxondaryoda bo'lyapti. Demak, Nozim To'laxo'jayev, Rano Shodiyeva, Aziz Rametov o'ynagan. Joyi esimda yo'q ekanda. O'sha tog'li hudud. Tog'li hudud. Yoki Boysun, yoki Sarosiyo. Chunki Boysun ham Sarosiyo ham tog'li hudud hisoblanadi Surxondaryoda. Zominim tog'li. Balki zomindir. Balki zomin yaqinroq bo'lib, balki zominda olishgandir. Xotirdi boshdi mana. Menimcha yaqinroq bo'lsa deb shu zominda olishgan mumkin. Zominda. Chunki
Baba tog'li hudud o'xshaydi-yu bir-biriga tog'li hududlar. Menimcha zomin bor. Sharshara ham bor edi sizda bo'lsa. Sharshara ham bordi, to'g'ri. Demak, sizning javobingiz zomin 2.5 million so'm. Nima bo'lsa bo'ldi. O'tov filmi qayerda suratga olingan degan savolga javobni Gulsanam Mamazoitova zomin dedi. Haqiqiy javob Boysunda. Keyingi savol uchun 3 million so'm belgilangan ekan. Nabir Rahimov qayerda va qachon tug'ilgan? 1912 yil Andijonda, A variant, B variant esa 1911 yil Qo'qonda, C variant 1916 yil Namanganda. D variant 1914 yil Marg'ilonda. Nabir Rahimov qayerda va qachon tug'ilgan? Menimcha Marg'ilonda emas. Men O'zbek konservatoriyada o'qiganman. Konservatoriyada o'qigansiz. O'tdi ham ijodiy suhbatlarda shunaqa avvalgi san'atkorlar haqida savol berishadimi? Albatta bor, lekin bizda ko'proq xonandalar, sozandalar ijodi bor-da. Aktyorlardagi deyarli yo'q bizda. Lekin hozir tavakkal qilib aytamiz. Nabir Rahimov qayerda va qachon tug'ilgan? 1912 yil Andijon. 1911 yil Qo'qon, 1916 yil Namangan, 1914 yil Marg'ilon. Adashmasam, men o'zim Farg'onadaman. O'sha tomonlarga yaqin. Nabir Rahimov Andijonda tug'ilganlar, menimcha, adashmasam. Balki adashayotgandirsiz. Qo'qonmikin? Balki o'ylab ko'rarsiz. Siz tug'ilgan Marg'ilon deysizmi? Marg'ilonlik deb eshitmaganman da Nabir Rahimovni. Marg'ilonlikmikinlar? Mayli, Marg'ilon deb ko'ramiz. Aniqmi? Balki o'ylab ko'rarsiz. Namangan. Balki o'ylab ko'rarsiz 3 million so'm belgilangan savolga javobni. Yo Qo'qon yo Marg'ilon. Agar men taraf bo'lsa, yo Qo'qon yo Marg'ilon bo'ladi-da, to'g'risi. Xo'p. Qaysi javob? Qo'qon. Balki Marg'ilondir. Yo'q, Qo'qon. Aniqmi? Aniq. Balki Marg'ilon. Nima bo'lsa bo'ldi, Qo'qon. Mayli. Nabir Rahimov qachon va qayerda tug'ilgan degan savolga Gulsanam Mamazoitova 1911 yil Qo'qonda deb javob berdilar va bu javob mutlaqo to'g'ri. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi keyingi savol. Keyingi savolga balki qo'ng'iroq qilib ko'rarsiz u kimga? Yo'q, hech kimga qo'ng'iroq qilmayman. O'zingiz bilasiz. Keyingi savol. Ma'murjon Uzoqov vafot etgan yil. Qachon va qayerda, qaysi yili degan savolga javobni bilishingiz kerak. Aslida bilmasangiz kerak. Yo'q, bilaman. Bilasiz. Siz o'qing javoblarni o'qing. A variant Toshkent 1963 yil. Vafot etganlar, a? Vafot etganlari. B variant Marg'ilon 1963 yil. C variant Toshkent 1965 yil. D variant Qo'qon 1964 yil. B variant. Marg'ilonda o'tganlar. Buni o'ziga yarasha tarixi ham bor, o'tganlar. Ishonch bilan javob beryapsiz. Ha, Marg'ilonda o'tgan. Qanaqa tarixi bor? O'sha muxlislarini davrasida kuylayotgan paytlarida Marg'ilonda o'sha bir o'zini choyxonasi bor. Katta bog' ichida ana o'sha joyda kuylayotganlarida sahnada vafot etganlar. Qayerda? Choyxonada, Marg'ilonda. Sahnada vafot etganlar deb javobni juda ham to'g'ri aytdingiz, lekin hududi qaysi? Marg'ilon. Aniqmi? Aniq. O'ylab ko'rasiz balki. Yo'q. Ma'murjon Uzoqov vafot etgan yilni so'radik. Gulsanam Mamazoitova Marg'ilon deb javob berdilar va bu javob to'ppa to'g'ri. Oho, gap bo'lishi mumkin emas. Hisobingizda demak 3 million, 4 million, 7 million. Lekin men hozir sizga oxirgi savolni o'qib eshitiraman. Oxirgi savolga to'g'ri javob bermasangiz hamma pulni sizga qaytarib beraman. Agar to'g'ri javob bersangiz, 7 millionning joniga 5 million qo'shilarkan. Diqqat savol. Tamara xonim ijodi bilan tanishmisiz? Deyarli tanishman albatta. Aniqmi?
bu cevabiz değerli tanışmadığınız bizden bu galteriyanı korkutmaktı. Nega? Şimdi zor konanda bu genler ustoz, hamra kosa bu genler. Demek savol. Tamara Hanım'ın asıl familiyası. A variant Petresyan, B variant Maratova, C variant Artyomova, D variant Abdullayeva. Familiyalarını bilmesek hemen de. Kanı cevap veriyleyin sizlere. Hani şimdi kovrak kılışız mı ki o haklı siz? Yok yok kovrak mıyımız. Hiç kimi bir yazı takıgım kim yaptım. Mende ikide cevap bu arada hazır. Tahmin indi mende. Yok ki Petrasyan, yok ki Maratova. İkilesinden bitti aslında mende. İkide cevap hazır. Peki Ahmet'i bulmaz, anık. Artyomova. Artyomova yok, Artyomova yemez. Kirin birinci A, oşu Petrasyan'da kalanız. Yaşlı boylap koruyun. Petrasyan yakırdı. Şu... Çünkü biz de Farhana'da okuyanımızda... Familiyalar bilen, uçutvalar bilen çakırışken. A cevap bulak olsun. Ben bugün kursuda galip bu bir şeyiz, haklanma. Manam çe şu cevap. Oylab koruyun. Petrasyan. Maratova. Artyomova. Kalbinizga quloq solasiz mi yoki yuragingizga mi yoki aqlga quloq solyapman. Nimaga? Aqlga. Aqlga. Aha. Chunki hozir orqaga bir 15 20 yil 30 yil o'sha Farg'onada o'qigan paytlarimga qaytayapman-da, o'ylayapman o'sha payt. Menimcha A variant baribir. Menimcha o'ylab ko'rarsiz balki. Men sizni hozir xuddi chalg'itayotgandek bo'lishim mumkin, lekin aslida bu dasturda men g'olib bo'lishingizni, yangi yilga sovg'a va tuhfalar bilan uyga kirishingizni juda ham xohlardim. Petrasyan. Yo, men shu javobni qat'iy qolaman, Petrasyan. Balki akangizga telefon qilib ko'rarmiz. Hozir tushunasizmi agarda noto'g'ri javob bo'lsa? Men to'g'ri aytyapman-a, chalg'ityapti mana. Etinglar. Bular ham siqilib qolishdi. Sizni g'olib bo'lishingizni administratorizam xohlayaptilar. Petrasyan. Agar to'g'ri bo'lsa, ha deylar. Javobim. Hop. Ha. Nima deydi? Javob. Tamara xonimning asl familiyasi o'ylab ko'ramiz. Petrasyan-da. A variant. Xafa bo'lib chiqib ketmaysizmi? Xafa bo'lmayman, hech qachon. Yana ko'rsatuvga taklif qilsam kelasizmi? Kelaman. Navro'z soniga ham kelaman. Yutqizib qo'ysangiz ham. Yutqizsam ham kelaman. Yutsangiz ham, yutqizsangiz ham. Yutsam ham, yutqizsam ham kelaman. Kelishdik. Demak, Gulsanam Mamazoitova Tamara xonimning asl familiyasi degan savolga mutlaqo to'g'ri javob berdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Men sizga ana endi tuhfani taqdim etmasam bo'lmaydi. Katta rahmat, rahmat. Voy, mana shu gullar mana. Bu gullar sizga va xizmat doirasidan tashqarida maxsus plastik kartasi va unga hisobchilarimiz allaqachon siz demak erishgan mukofot pulini joylashtirishdi. Chin yurakdan tabriklayman. Katta rahmat. Bu sizga. Katta rahmat. Qarsa yilib olsin. Yeah.
Doirasidan tashqarida battle blogerlar qarshi talabalarga. Oxirgacha eshit. Yilda nechta oy 28 kundan iborat? Hamma oyda 28 kun bor. Voo, to'g'ri. Strauss o'zini qush deya oladimi? Da. Aytolmaydi chunki gapirishi bilmaydi. To'g'ri javob. 3ta tol daraxti, har birda 7ta shox bor. Har birda 3tadan meva, meva sonini toping. Sizni mantiqiy savolingiz qolib ketdi, buni mantiqiy javobiga hozi o'ylanib ketdi. Xizmat doirasidan tashqarida battle blogerlar qarshi talabalarga. Bugun biz bilan studiyamizning asosiy qahramonlari iste'dodli, go'zal, maftunkor blogerlar jamoasi. Shahlo, Maftuna, Senu, Imona Xonzoda. Va ularga qarshi iqtidorli, dono, aqlli talabalarimiz. Toshkent Davlat yuridik universitetidan Mavludbek, Mujohid, Xolisxon, Mehrojbek va Shohrux, xush kelibsiz. Biz 5-sinf yoki maktab dasturidan emas, faqatgina mantiqiy savollarni tayyorlab qo'yganmiz. Mantiqiy savollar uchun u darajada ko'p bosh qotirish shart emas. Faqatgina sizlardan tezroq o'ylash va qolaversa mana shu markazda turgan qo'ng'iroqchani bosishingiz kerak bo'ladi. Faqat talab shuki, kim javobni topsa, o'shani o'zi qo'ng'iroqchani bosish kerak bo'ladi. Boshqa birov bosib yorishi aslo mumkin emas. Tomoshabinlar tayyormi? Unda biz boshladik. Demak, birinchi savol. Anumlachi yig'ramaydi. Biroq o'ynamay unaqa qilib, ish qilmasangiz. O'zimiz bosamiz, kim bossa o'sha javob beradi. Ha, hazillashamiz. Xo'p, birinchi savol. Yilda nechta oy 28 kundan iborat? Hamma oyda. Hamma oyda 28 kun bor. Ha. Blogerlar jamoasi. Tezkor bo'lsinlar. Hisoblab boringlar 1-0. Ikkinchi savol. Tasavvur qiling. Siz samolyotdasiz. Oldingizda otlar, ortingizda avtomobil va foyton. Qayerdasiz? Birinchi. Ishdamiz, uyquda. Yo'q. Yo'q. Havoda. Madagaskarda. Javob bermaganmiz yaxshi. Yaponiya. Bolalar karuselda. Gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri. Bir natija va biz davom etamiz. Keyingi savol. Strauss o'zini qush deya oladimi? Da. Yo'q. Bitta bor. Ayta olmaydi. Nima uchun? Ha, voy. Nima ya? Ayta olmaydi chunki gapirishi bilmaydi. To'g'ri javob. Stop. 2-1. Davom etamiz. Chim tur. Keyingi savol. Diqqat qiling. Elektrichka. Elektrichka soatiga 80 km tezlikda harakatlanyapti. Uning tutunishi. Elektrichkada tutun bo'lmaydi, chunki elektrda harakatlanadi. To'g'ri javob.
Sarento va Qurliqolar jamoasi hisob 3-1 va biz davom etamiz. Keyingi savol. Yo'llari bor, yurib bo'lmaydi. Yerlari bor, ekib bo'lmaydi. Oxirgacha ish bor. Yam-yashil o'tloq bor, yulishni iloji yo'q. Dengiz, daryo, ko'llari bor, ammo suv yo'q. Xarita. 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 Vo, to'g'ri. Shoshilma, oxirgacha eshit. Shoshilma, hech qachon. Hayotda shoshilma. Oxirgacha eshit. Keyin bos uni. Urdi bular bu savollar. Davom etamiz. Eshitganda. Davom etamiz. Hisob 3-2. 2 blogerlarda. Keyingi savol. Diqqat qilib eshitamiz. 3ta tol daraxti, har birda 7ta shox bor. Har birda 3tadan meva, meva sonini toping. Va ishni qolib. Toldan ham meva ismini. Mikrofonga, mikrofonga, to'rt tola mikrofonga. Yo, hozir bu. Yo, hozir bu chi? Qanaqa? Qochib ketsin. Tolda meva o'smaydi. Tolda meva o'smaydi. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, sizning mantiqiy savolingiz qolib ketdi. Buni mantiqiy javobiga hozir o'ylanib ketdi. Lekin qoyil bittada hisoblab tashadi. Aha. Biz shu matematik kitob bo'yicha. Yo. Biz davom etamiz. Xonzoda, nimagadir passivsiz? Yo, men nimaga sababi endi men 5 yil bo'ldi institutni tamomlaganimga men bu talabalarni sinab turibman hozir. Qani qanchalik bilimga ega ekanligini jim kuzatib turibman hozir. Bu savollarga javob berish uchun universitet o'qish shart emas lekin. Raund. Adashib institutga kirib qolgan ekansan-da ukam. To'ppa to'g'ri. Davom etamiz. Keyingi savol. Yo'lda 3 kishi ketyapti. Ha. 2 soati, 2 o'g'il. Tushuntiring, qanday qilib? 3 odam ketayotgan bo'lsa, 2 o'g'il, 2 bobo, ota va nevara ketyapti. Qasdingiz bo'lsin. 2 do'st 2 soat shaxmat o'ynadi. Hmm. Javob bering. Har biri necha soatdan o'ynadi? Mabrur bo'lsin. Har bir 2 soatdan. O'ylab ko'rarsiz balki. O'ylama, yutdik biz. Keyingi savol. Qizil, ko'k va yashil qalamda olim Nigora Komil rasm chizyapti. Olimda qizil ham emas, ko'k ham emas, Komilda ko'k emas. Kimda qanaqa rang? Hop. Nima bo'lsasan? Bos kim kelyapti? Bosh knopka yoqyapti. Yetmadi hali. Oxirgacha olimda. Talabalar. Olimda qizil, olimda. Hozir yana diqqat bilan ishlaymiz, qaranglar. Qizil, ko'k va yashil qalamda olim Nigora Komil rasm chizyapti. Olimda qizil ham emas, ko'k ham emas, Komilda ko'k emas. Kimda qanaqa rang? Mayda olimda yashil. Hop. Komilda qizil. Uni oldin Nigora. Olimda yashil. Ha, yashil. Uningda Nigorada ko'k. To'ppa to'g'ri. Talabalar, diqqat qilamiz. Mahmudning 10 qo'yi bor edi. Qo'shlandi. 9dan boshqa hamma qo'ylari o'lib qoldi. Mahmudning nechta qo'yi bor? 10 qo'yi bor. Yo'q. Qolib qoldi. Mahmudning 10 qo'yi bor edi. 9dan boshqa hamma qo'ylari o'lib qoldi. Mahmudning nechta qo'yi bor? 9ta. 9dan boshqa hamma. Bir marta javob beringiz. 9ta. Talabalar, hozir bilasizlarmi nima bo'ladi? Agar men hozir mana shu yerdan durrang natija deb e'lon qilmasam, Toshkent davlat yuridik universiteti ham mani mana bu ko'rsatuvim ham, telekanalim ham tashqariga chiqqandan keyin Instagramda yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun bugun Battle'da bloggerlar va talabalarga qarshi o'yinda do'stlik g'alaba qozondi. Xulosalar, taassurotlar. Tak, xafa bo'lish yo'q. Endi boshga tushgan. Nima bo'lsa bo'ldi. Zo'r narsani tushundim, shu savolga chuqurlashish kerak emas ekan. Xuddi hayotga chuqurlashish kerak bo'lganday. Shunaqa. Ana nima qo'ylarga kelganda adashib boshladi, ranglarga kelganda o'zimizni yig'ib olishga ozroq qiynaldik, lekin ipladik. Rahmat bolalar. Ozoda,
Endi men to'g'risini aytsam, ancha kuzatdim hozir jarayonni. Jarayonni kuzatib, to'g'risini aytadigan bo'lsam, ancha vayinga ideyalar olib turdim hozir. Ana. Bu talaba yigit-qizlarimizga gap bo'lish mumkin emas, juda ham hozir javob ekan. Xafa bo'lmanglar, biz ozgina show qilib, kuldirib qizdirdik davrani. Bu degani sizlar bilimsiz degani emas, chunki nima deydi? Ildam bilan javob berdinglar, gap bo'lishi mumkin emas sizlarga. Respekt, talabalar. Sizlarga gap bo'lsa marhamat. Olimpiya o'yinlarining bitta qoidasi bor-ku, muhim ishtirok degan. Xuddi shunaqa bo'lib, bu o'yinda qatnashganimizdan juda ham xursandmiz. Vaqt juda ham tez o'tib ketdi. Savollarga iloji boricha harakat qildik javob topishga. Deyarli hammasini bilardik. Faqat sal tezkorlik yetishmadi deb hisoblaymiz. Xizmat doirasidan tashqarida blogerlar va talabalar o'z salohiyatlarini mantiqiy savollarga javob berishga harakat qilib ko'rsatishdi va bizdan uzoqlashmang, hali eng qiziqarlilari oldinda. Sahna markaziga esa biz xush ovoz xonanda, ustoz ko'rgan ijodkor, blogger Xonzodani taklif qilamiz. Marhamat. Ay kelin. Labi o'jon, voy ovqatingiz pishdimi? Pishib qoldi o'jon. Ay. Voy skorosni 3 ga uring. Siz ham meni odo qildingiz, ey millagan. Kuyde ko'ngil koshonama. Yalla canım yalla. Şor buldu yaş pişan ama. Aramın canım yalla. Her gapının birinde. Yalla canım yalla. Çakıp olar kaynan ama. Aramın canım yalla. Çakıp olar kaynan ama. Yalla canım yalla. Çakıp olar kaynan ama. Yalla canım yalla. Har bir voqeaning yakuni bor, lekin voqea qiziqarli bo'lsa, vaqt qanchalar tez o'tganini bilmay qolasiz. Umid qilamanki, bugun vaqtingiz biz bilan mazmunli o'tdi. Quvonarlisi, ro'parosi bir haftadan keyin aynan mana shu studiyada xizmat doirasidan tashqarida siz bilan ko'rishamiz. Xayr, xayr!